Ma'lum ki, joriy yilning 30-aprel kuni yurtimizda muhim siyosiy tadbir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha umumxalq referendumi bo'lib o'tadi. Xalqimizdan tushgan takliflar asosida tayyorlangan konstitutsiyaviy qonun loyihasi yangi O'zbekistonni qurish, mamlakatimizda inson qadrini yanada yuksaltirishga muhim ahamiyatga ega. Konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida yoshlar ham faol ishtirok etdi. Mening davlatim, mening konstitutsiyam degan nuqtai nazardan takliflar berishdi. Takliflarning 60% aynan yoshlardan kelib tushgani bunga yaqqol dalildir. Zero, bugungi yoshlar o'z huquqlarini yaxshi biladi. Mamlakat hayotiga, kelajagiga befarq emas. Eng quvonarlisi, yoshlar tomonidan taqdim etilgan ko'plab takliflar yangilanayotgan konstitutsiya loyihasida o'z aksini topmoqda. Jumladan, yoshlarning siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, shaxsiy, madaniy, ekologik huquqlari himoya qilinishini ta'minlash, jamiyat va davlat hayotida faol ishtirok etishini rag'batlantirish, ularning ma'naviy, intellektual, ijodiy, jismoniy va axloqiy jihatdan rivojlanishi, o'z huquqlarini amalga oshirish uchun shart-sharoitlarni yaratish majburiyatini davlat o'z zimmasiga olishi yoshlarga katta motivatsiyadir. Yurtimdan olisda bo'lsam-da, lekin bunday muhim siyosiy jarayonlarga befarq emasman. Men shu aziz vatanning farzandi sifatida barcha tengdoshlarimni mamlakatimiz konstitutsiyasini isloq qilish bo'yicha o'tkaziladigan referendumda faol ishtirok etishga chaqiraman. Bu bizning konstitutsiyamizdir.